Assalomu alaykum do'stlar. Bizni kuzatib borayotganlar biladi, bir necha oy avval Exuperining Kichkina shahzoda qissasini o'qishni boshlagandik. Kichik romanini ma'lum bir sabablarga ko'ra oxiriga yetkaza olmadik. Albatta, bu bizni balki biroz dankasaligimizdandir, boshqa. O'sha xatoyimizni to'g'rilash uchun asarni oxirigacha o'qib qo'ymoqchimiz. Demak, boshlaymiz. 14-chi bo'limga keldik. O'shunday boshlanadi. 5-chi sayyora juda g'aroyib edi. U boshqa sayyoralarning hammasidan kichkina bo'lib, sathiga bor yo'g'i bitta fonus chiroq bilan charog'bon joylashgan. Kichkina shahzoda bepoyon koinot qarida gardek bo'lib ketgan, na birorta uy, na birorta tirikjon bo'lgan bu mitti sayyorada chiroq bilan chiroqbonning nima keragi borligini mutlaqo tushuna olmadi. Ehtimol bu odam ham tentakdir, ammo u qirol, shuhratparast, pianista va karchalon singari tentak emas. Uning ishida har qalay ma'no bor. U fonusini yoqqan paytda go'yo yana bir yulduz chaqnagandek yoki yana bir gul ochilgandek bo'ladi. Chiroqni o'chirgan paytda esa go'yo yulduz so'ngandek yoki gul so'lgandek bo'ladi. Judayam ajoyib mashg'ulot ekan. Bu chinakamiga foydali bo'lsa kerak, chunki go'zal ish. Sayyoraning ro'parasiga yetib kelgach, u ehtirom bilan chiroqbonga ta'zim qildi. "Salom," dedi u. "Nega hozir chirog'ingni o'chirding?" "Shart shunday," deb javob berdi chiroqbon. "Salom." "Qanaqa shart?" "Chiroqni kechqurun o'chirishim kerak. Oqshoming xayrli bo'lsin." U shunday deb chiroqni yana yoqdi. "Unday bo'lsa, nega tag'in yoqding?" "Shart shunday," deb takrorladi chiroqbon xorxon. "Tushunmadim," dedi kichkina shahzoda tan olib. "Tushunadigan narsaning o'zi yo'q," dedi chiroqbon. "Shart bo'lgandan keyin bajarish kerak." "Salom." Shunday deb chiroqni o'chirdi da qizil katakli ro'molcha bilan peshonasini artib, "Kasbim juda og'ir," dedi. Bir paytlar buning ma'nosi bor edi. Chiroqni kechqurun yoqardim, ertalab o'chirardim. Ixtiyorimda dam olishga bir kun, uxlashga bir kecha qolardi. "Xo'sh, keyin shart o'zgarib qoldimi?" "Shart o'zgarmadi," dedi chiroqbon. "Hamma balo shunda-da. Mening sayyoram kundan kunga tezroq aylanmoqda. Shart esa hamon o'sha eskiligicha qolyapti." "Endi nima qilasan?" deb so'radi kichkina shahzoda. "Nimayam qilardim. Sayyora bir daqiqa ichida to'la aylanib chiqadi. Nafas rostlashga bir soniya ham fursatim qolmaydi. Chiroqni har daqiqada yoqib o'chirishga majburman." "Ana xolos, rosa qiziq-ku. Demak, sening sayyorangda kunning uzunligi bor yo'g'i bir daqiqa ekanda." "Nimasi qiziq ekan buning?" dedi chiroqbon e'tiroz bildirib. "Mana hozir ikkalamiz bir oydan buyon gaplashib turibmiz." "Bir oydan buyon?" "Hada, 30 daqiqa, 30 kun. Oqshoming xayrli bo'lsin." U shunday deya yana chiroqni yoqdi. Kichkina shahzoda chiroqbonga tikilib qoldi. Ahdiga sodiq bu odam unga hammadan ko'ra ko'proq yoqqandi. Bir paytlar o'zining quyosh botishini yana bir marta tomosha qilish uchun kursichani nari-beri surib yurganlari yodiga tushib ketdi-yu, bu yangi do'stiga yordam bergisi keldi. "Menga qara," dedi u chiroqbonga. "Bir yo'li bor. Sen xohlagan paytingda dam olishing mumkin, faqat mening doim dam olgim keladi," dedi chiroqbon. "Ahdga sodiq qolib ham dankasa bo'lish mumkin-da axir. Sening sayyorang shunchalik kichkinaki," deb davom etdi kichkina shahzoda.
uch xatlab uni aylanib chiqishing mumkin. Bilasanmi, shunday tezlik bilan yurishing kerakki, quyosh hamisha sen tarafda bo'lishi lozim. Qachon dam olging kelsa, ketaverasan, ketaverasan. Shunda kunning uzunligi sen xohlagancha davom etadi. Buning foydasi kam, dedi Sharobon. Men dunyoda hamma narsadan ham ko'ra uyquni yaxshi ko'raman. Unda ahvoling chatoq, dedi kichkina shahzoda achinib. Ahvolim chatoq, deb tasdiqladi Sharobon. Salom, shunday deb tag'in chiroqni o'chirdi. Ana odam, dedi kichkina shahzoda o'zicha yo'lida davom etarkan. Hoynahoy qirol ham, shuhratparast pianista ham, karchallon ham undan nafratlangan bo'lardi. Ammo menimcha ularning orasida eng rasosi shu. Ehtimol faqat o'zi haqidagina o'ylamasligi uchun ham u shunaqadir. Kichkina shahzoda asta xo'rsindi. Mana men do'st tutinishim mumkin bo'lgan odam, deb o'yladi yana. Lekin uning sayyorasi shu qadar kichkinaki, ikki kishi sig'maydi. Bu ajoyib sayyoraga boshqa bir sabab tufayli ham achinayotganini tan olmoqqa u botin olmadi. Bu yerda 24 soat mobaynida quyosh botishini 1440 marta tomosha qilish mumkin edi. 6-chi sayyora avvalgisidan 10 barobar katta edi. Unda yostiqdek, yostiqdek kitoblar yozadigan chol yashardi. Ana buni qaranga, sayyoh keldi, deb xitob qildi u kichkina shahzodani ko'rib. Kichkina shahzoda nafas rostlash uchun stol yoniga o'tirdi. Benihoya ko'p yo'l yurib, obdon charchagan edi. Qayerdansan? Deb so'radi chol. Bu katta kitobingiz nimasi? Deb so'radi kichkina shahzoda. Bu yerda nima qilib o'tiribsiz? Men geografman, dedi chol. Geograf? Geograf degani nima? Bu degani daryoyu dengizlarning, shahar va tog'larning, cho'li biyobonlarning qayerda joylashganini biladigan odam. Ehe, zo'r ekan, dedi kichkina shahzoda. Chindan ham mana buni haqiqiy ish desa arziydi. U shunday deb geografning sayyorasiga nazar tashladi. U umrida hech qachon bunday katta sayyorani ko'rmagandi. Sayyorangiz juda ham chiroyli ekan, dedi u. Aytingchi, okeanlar bormi bu yerda? Bunisini bilmadim, dedi geograf. Dedi kichkina shahzoda hafsalasi pir bo'lib. Tog' bormi tog'? Bilmayman, dedi geograf. Shaharlar, daryolar, sahrolarchi? Buni ham bilmayman. Axir siz geografsiz-ku? Bo'lmasa-chi, dedi chol vaqor bilan. Gap shunda-da, men sayyoh emas, geografman. Menga sayyohlar juda-juda yetishmaydi. Chunki shaharlar, daryoyu tog'lar, dengiz va okeanlarni, cho'lu biyobonlarni geograflar hisoblab qayd etmaydi. Geograf bu katta odam. Uning sang'ib yurishga vaqti yo'q. U o'z kabinetidan chiqmaydi, ammo sayohatchilarni qabul qilib, ularning hikoyalarini yozib oladi. Agar ularning birortasi qiziqroq voqeani aytib bersa, geograf hujjat to'plab, shu sayyohning bema'ni odammi yoki betayinligini nima qiladi? Tekshiradi. Nima uchun? Chunki sayyoh aldab uydirmalarni so'zlagan bo'lsa, jo'grafiya darsliklari chalgashib ketadi-da. Agar u ko'proq ichadigan bo'lsa, tag'in tashvish ortdi, deyaver. Bo'lmaydi. Nega? Negaki pianistalarning ko'ziga hamma narsa ikkita ko'rinadi. Uning gapiga ishonib, geograf bitta tog'ni ikkita deb yozib qo'yishi mumkin. Men bir odamni bilardim. Undan yomon sayyoh chiqardi, deb qo'ydi kichkina shahzoda. Bo'lsa bordir. Xo'sh, shunday qilib agar sayyoh
bemani odam bo'lib chiqsa, keyin uning kashfiyoti tekshiriladi. Qanday tekshiriladi? Borib ko'rib kelinadimi? He, yo'q, bu juda ham murakkab ish. Shunchaki sayyohdan kashfiyotini tasdiqlaydigan ashyoviy dalil talab etiladi xolos. Masalan, agar u ulkan bir tog'ni kashf etgan bo'lsa, undan katta-katta xarsang toshlarni olib kelib ko'rsatishi kerak. Geograf birdaniga hayajonga tushdi. Aytmoqchi, o'zing ham sayyohsan-ku, hoynahoy g'oyat uzoqdan kelgandirsan. Menga o'z sayyorang haqida gapirib ber. Geograf oldidagi qalin daftarni ochdi-da, qalam yo'na boshladi. Sayyohlarning hikoyalari avval qalamda yozib olinadi. Kashfiyotni tasdiqlaydigan ashyoviy dalil keltirgachgina ularning xotiralarini siyoh bilan yozish mumkin. Qulog'im senda, dedi geograf. Mening sayyoramda unchalik qiziq narsa yo'q, dedi kichkina shahzoda. U yerda hamma narsa nihoyatda kichkina. Uchta vulqon bor, ikkitasi uyg'oq, bittasi allaqachon so'ngan, lekin bilib bo'lmaydi-da. Ha, bilib bo'lmaydi, deb ma'qulladi geograf. Keyin mening bir gulim bor. Gulni hisobga olmaymiz, dedi geograf. Nimaga, axir u juda ham chiroyli-ku. Chunki gullar efemer sanaladi. Efemeringiz nimasi? Jo'g'rofiya kitoblari dunyodagi eng qimmatbaho kitoblardir, deb tushuntirdi chol. Ular hech qachon eskirmaydi, zero tog'ning o'z o'rnidan qo'zg'alishi kamdan-kam uchraydigan hodisa yoki okeanning qurib qolishi. Biz faqat mangu va turg'un narsalar xususidagina yozamiz. Biroq so'ngan vulqon qaytib uyg'onishi mumkin-ku, deb uning gapini bo'ldi kichkina shahzoda. Efemer degani nima o'zi? Vulqon uyg'oqmi, so'nganmi, buni biz geograflar uchun ahamiyati yo'q, dedi geograf. Muhimi shundaki, u tog' esa o'zgarmaydi. Efemer degani nima? Deb tag'in takrorladi kichkina shahzoda. Bu hadima yo'q bo'ladigan narsa degani. Mening gulim ham hadima yo'q bo'ladimi? Albatta. Mening feruza gulim. Mening yagona quvonchim mangu emas ekan, deb anduh bilan shivirladi kichkina shahzoda. U balo-qazolardan, ofatu tufonlardan o'zini qanday asraydi? Bor yo'g'i to'rttagina tikani bo'lsa. Men uni tashlab ketdim, huvullagan sayyorimda yolg'iz o'zi qolgan edi. Shundagina u tark etilgan guliga behad achinib ketdi. Dilini g'ussa chulg'adi, ammo shu ondayoq jur'atini to'plab, endi men qayoqqa borsam ekan, nima maslahat berasiz, deb so'radi. Yer degan bir sayyora bor. Shunga borib ko'r, deb javob berdi geograf. Uning nufuzi chakki emas. Kichkina shahzoda yo'lga tushdi, ammo fikri yodi sayyorasida qolgan yolg'izgina gulda edi. Shunday qilib u qadam ranjida qilgan 7-chi sayyora yer edi. Yer oddiy sayyoralardan emas, bunda 120 ta qirol, 7 ming geograf, 900 ming korchalon, 7,5 million pianista, 311 million shuhratparast, xullas jami 2 milliardga yaqin katta odam mavjud. Yerning naqadar kattaligi haqida sizga bir muncha tasavvur bermoq uchun shuni aytish bilangina kifoyalanaman. Elektr kashf etilguniga qadar 6 qit'ada charog'bonlarning 462.511 kishidan iborat ulkan lashkari tutib turilardi. Agar chetdan razm solinsa, bu qoyil maqom bir tomosha bo'lardi. Bu ulkan lashkarning hatti harakatlari go'yo baletdagidek aniq bir qoidaga bo'ysunardi. Sahnaga birinchi bo'lib Yangi Zelandiya va Avstraliyadagi charog'bonlar chiqishardi.
ular chiroqlarini yoqib uxlagani ketishardi. Keyin Xitoy chiroqbonlarining navbati kelardi. O'z raqsini ado etib, ular ham parda ortiga g'oyib bo'lishardi. Ulardan so'ng Rossiya va Hindiston chiroqbonlariga gal tegardi. Keyin esa Afrika va Yevropadan so'ng Janubiy Amerika va nihoyat Shimoliy Amerikadagi chiroqbonlarning navbati yetardi. Shu tariqa hech kim hech qachon adashib ketmas, hamma sahnaga o'z vaqtida chiqardi. Ha. Bu chindan ham qoyilmaqom tomosha edi. Faqat Shimoliy qutbdagi yagona fonusni yoqishi lozim bo'lgan chiroqbon bilan uning Janubiy qutbdagi hamkasbiga hammadan ham maza edi. Ikkalasi ham ortiqcha tashvish taraddudsiz yashardi. Ular o'z hunarini yilda 2 martagina ko'rsatardi. Xolos. Ba'zan haddan tashqari suxandonlik qilgan kelib qolganda ozmi ko'pmi mubolag'a qilasan kishi. Mana men ham chiroqbonlar haqida so'zlay turib, haqiqatga bir muncha xilof ish tutdim. Ish qilib sayyoramizni yaxshi bilmaydiganlarda u haqda noto'g'ri tushuncha paydo bo'lmasa bas. Aslida odamlar yer yuzida unchalik ko'p joyni egallamaydi. Agar unda istiqomat qiladiganlar 2 milliard odam to'planib xuddi mitingdagidek yelkama-yelka tursa, ular ortiqcha qiynalib netmay uzunasiga kengligi 20 mil keladigan maydonga bemalol joylashgan bo'lardi. Butun insoniyatni Tinch okeanidagi tangadekkina orolchaga ham sig'dirib yuborish mumkin. Kattalar albatta bu gapingizga ishonmaydilar. Ular o'zlarini juda ko'p joyni egallaydigan chog'laydilar. O'zlarini xuddi bobablardek bahaybat va ulug'vor hisoblaydilar. Siz shunda ularga aniq hisob-kitob qilish taklifini o'rtaga qo'ying. Bu gap ularga ma'qul bo'ladi, axir ular raqam desa o'lib qolishadi-ku. Siz esa bu bo'lmag'ur arifmetika bilan boshingizni qotirib yotmang. Uning sariq chaqalik ham foydasi yo'q. Bilaman, siz shundoq ham menga ishonasiz. Alqissa kichkina shahzoda yerga tushgach, atrof javonibda biror tirik jonni ko'rmay behad hayron bo'ldi. Hatto adashib boshqa sayyoraga kelib qoldimmikan degan xayolga ham bordi. Biroq shu payt oyog'i ostida qum uzra kulcha bo'lib yotgan allaqanday kulrang narsa qo'zg'alib qo'ydi. "Salom," dedi kichkina shahzoda har ehtimolga qarshi. "Salom," deb javob berdi ilon. "Men qanday sayyoraga kelib qoldim?" "Yerga," dedi ilon. "Afrikada turibsan hozir." "Shunaqami? Nima, yerda odam yashamaydimi?" "Bu joy sahro, sahroda hech kim yashamaydi, ammo yer katta." Kichkina shahzoda tosh ustiga o'tirib osmonga tikildi. "Qani endi yulduzlarning nega charaqlashini bilsam," dedi u o'ychan ohangda. "Chamasi ular ertami kechmi har kim o'z yulduzini topib olishi uchun charaqlab tursa kerak. Ko'ryapsan, o ana, mening sayyoram shundoqqina tepamizda, ammo u qanchalik uzoqda. Chiroyli sayyora ekan," dedi ilon. "Yerga nega kelding? Nima qilasan bu yerda?" "Men Feruza gulim bilan urushib qoldim," deya iqror bo'ldi kichkina shahzoda. Shunday degin. Ikkov ham jimib qoldi. "Odamlar qayoqda odamlar?" deb tag'in so'radi nihoyat kichkina shahzoda. "Sahroda har qalay o'zingni yolg'iz his qilarkansan kishi. Odamlar orasida ham o'zingni yolg'iz sezaverasan," deb qo'ydi ilon. Kichkina shahzoda unga sinchiklab tikildi. "G'alati jonivor ekansan," dedi u. "Yo'g'onliging barmoqdek keladi-yu. Ammo men qirolning barmog'idan ko'ra ko'proq qudratga egaman," deb e'tiroz bildirdi ilon. Kichkina shahzoda kulimsiradi. "Nahotki sen shu qadar qudratli bo'lsang, loaqal panjang ham yo'q. Sen hatto sayohat qilishga ham yaramaysan. Men seni birorta kema elta olmaydigan olis manzillarga olib ketishim mumkin," dedi ilon. So'ng kichkina shahzodaning boldiriga halqa bo'lib chirmashdi. "Kimgaki tegsam, uni asliga tuproqqa aylantiraman," dedi u. "Ammo sen yulduzdan tushib kelgansan.
yulduzdek poksan. Kichkina shahzoda indamay turaverdi. Senga rahmim keladi, deya davom etdi ilon. Tosh metin bu zaminda sen shu qadar zaif, ojizsanki. Yodingda bo'lsin, qachonki olisda qolgan sayyoraingni eslab yuraging g'ussaga to'lsa, men senga yordam qilishim mumkin. Men gapingni juda yaxshi tushundim, dedi kichkina shahzoda. Ammo nega doim jumboq bilan so'zlaysan? Men hamma jumboqlarni hal etaman, dedi ilon. Ikkalasi tag'in jimib qolishdi.